Well, just before our break, we were concluding our discussion of the Quran and the Bible. Bugün dərsimizdə biz sizlər bilən Quran və Müqəddəs kitab haqqındakı söhbətimizi yakunlagan edik. Yakunlaş mümkün, lakin axırıgəcə onu tamam qılış bu juda ham qiyin. Lakin vaxtımız kam, şunun üçün keyingi mövzuga ötəmiz. Xülasa qılıb yana bir iki ağız gapırmoqçu edim. Aziz birodarlar, bizlər hər qanday müqəddəs yazılığa, hər qanday müqəddəs kitabğa hurmat bilan münasibətdə bolishimiz kerak. Faqat musulmonlarning muqaddas kitoblariga shu bilan birgalikda biz masihiylarning muqaddas kitoblariga ham katta hurmat bilan munosabatda bo'lishimiz kerak. Ayniqsa musulmonlarning oldida. Bilasizlar, men butun dunyo bo'yicha kezib yuraman, yuqorida aytganimdek, hamesha o'zim bilan mana bu muqaddas kitob, ya'ni Qur'oni Karimning ingliz tilidagi tarjimasini o'zim bilan olib yuraman. Lekin arab tilidagi Qur'oni Karimni menda bor bo'lsa ham o'zim bilan olib yurmayman, chunki bu Qur'oni Karimga nisbatan behurmatlik hisoblanadi. Chunki musulmonlar muqaddas Qur'oni Karimga juda ham bir hurmat bilan yondashishadi. Ular Qur'oni Karimni qo'llariga olishdan oldin tahorat qilishadi, ya'ni o'zini yuvinishadi va keyingina qo'liga olib, hech qanday, ayniqsa arab tilidagi Qur'oni Karimga chizish yoki biron bir bo'yoq tekkizish bu musulmon odamiga xos emas. Shunday qilib ular Qur'oni Karimni uyida har qanday narsadan yuqori qo'yishadi va juda ham katta hurmat bilan munosabatda bo'lishadi. Shunday biz masihiylar ham o'zimizning muqaddas kitobimizga jiddiy munosabatda bo'lishimiz kerak. Hozir mana qarab turibsizlar, men muqaddas kitob ustiga boshqa bir kitobni qo'yganman. Agar buni musulmon birodarimiz ko'rganda, buni behurmatsizlik, ya'ni muqaddas kitobga nisbatan behurmatsizlik deb hisoblagan bo'lar edi. Chunki muqaddas kitob hamma narsadan yuqorida turishi kerak, pastda emas. Har qanday holatda ham muqaddas kitobni yerga uloqtirib yoki yerga tashlab bo'lmaydi. Hattoki masjidda odamlar tiz cho'kib yerda o'tirishadi, lekin Qur'oni Karimda maxsus xontaxtachalar ustiga qo'yiladi. Hattoki siz ko'chada yurganingizda muqaddas kitob bilan xuddi bir qop kartoshkani ko'tarib yurganda yurmang, balkim unga hurmat bilan munosabatda bo'ling. Chunki Xudoning so'zi bunga loyiq. Musulmonlar haqiqatan ko'pincha bizni yetarlicha muqaddas kalomga hurmat, ehtirom qilmayotganimizni aytishadi. Lekin musulmonlar har qanday muqaddas kitobni, u muqaddas kitob Injili Sharif bo'lsin yoki Qur'oni Karim bo'lsin, unga juda ham katta hurmat bilan munosabatda bo'lishadi. Shuning uchun birodarlar, bizlar ham o'zimizning muqaddas kitoblarimizga va boshqa muqaddas kitoblarga ham hurmat bilan munosabatda bo'lishimiz kerak. Shunday qilib biz keyingi mavzuga o'tamiz. Keyingi mavzu tanzil va gavdalanish. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, Xudoning ochiqligiga, vahiyiga har xil qarash. Musulmonlar e'tiqodi bo'yicha abadiy kitob, mana bu yerga qaranglar, al-kitob, ya'ni ona kitob, osmondagi kitob va mana shu kitobning mag'zi Qur'oni Karim ko'rinishida arab tilida insoniyat uchun tushdi. Mana shu Xudo tomonidan yuborilgan Xudoning so'zi, ya'ni Xudoning so'zi biz uchun kitob bo'ldi. Demak, islomda abadiy Xudoning so'zi kitob bo'ldi, ya'ni Qur'oni Karim. Injilda esa, masihiylarda esa abadiy Xudoning so'zi gavdalandi. Iso Masih tanasida gavdalandi. Keyingi vaqt davomida mana shu ikki ochiqlikka bo'lgan munosabatlarni chuqurroq ko'rib chiqamiz. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, musulmonlar uchun abadiy Xudoning so'zi kitob bo'ldi, ya'ni Qur'oni Karim. Masihiylar uchun esa abadiy Xudoning so'zi gavdalandi Iso Masih tanasida. Qanday qilib Xudoning so'zini biz talqin qilishimiz kerak? Kim bu Iso Masih? Bilasizlarmi, musulmonlar va masihiylar o'rtasida juda ham katta bir jiddiy muammo bor yoki tushunmovchilik bor va bu tushunmovchilik bizning suhbatlarimizga hamisha xalaqit beradi va men o'ylayman, mana shu tushunmovchilikdan boshlash kerak har bir suhbat. Bilmayman, bu tushunmovchilik qayerdan paydo bo'lgan, lekin menda albatta qandaydir bir o'zimni fikrlarim bor bu haqda va albatta meni fikrim nimagadir asoslangan. Men o'ylayman, Muhammad alayhissalom Makkada vaz qilib yurgan paytlari masihiylar bilan tanish bo'lgan.
Ayniqsa u Madinada bo'lgan paytlari juda ham yahudiylar bilan va masihiylar bilan yaqin aloqada edi. Shu bilan birgalikda Muhammad alayhissalom ularning e'tiqodini tushunishga, anglashga harakat qilgan va Muhammad alayhissalom Makka'da ham, Madinada ham ko'p marotaba masihiylar va yahudiylar bilan ko'p marotaba uchrashgan. Shunday uchrashuvlardan birida masihiy manaqdan Muhammad alayhissalom so'raydi. Sizlar uch birlik deganda nimani tushunasizlar? Masihiylarning e'tiqodi haqida gapirib ber deb so'raydi. Albatta, bu manaq masihiy bo'lgan, lekin shunday bo'lsa-da unda arab tilidagi Injil sharif bo'lmagan. Va o'zini xotirasidan o'zini yodda qolgan narsalari haqida Muhammad alayhissalomga aytib beradi. Men tasavvur qilyapman o'sha holatni va monax o'zini boshini qashib, bilasanmi do'stim Muhammad? Men o'ylaymanki, uch birlik deganda biz Ota Xudo, uning ismi Yahva. Mana shu Ota Xudo Yahva Mariya bilan oila qurdi. Va mana shu Mariyadan o'g'il tug'ildi. Bu ota Yahva otaning o'g'li Iso Masih edi. Mana shu uch birlik deyiladi. Ota Yahva, Xudo va o'g'il Iso Masih va Mariya. Albatta bundan Muhammad alayhissalom juda ham g'azabga tushdi. Chunki o'sha paytlarda Makkada faqatgina yagona Xudoga e'tiqod qilishni da'vat qilib vas qilar edi. Men sizlarga yuqorida aytgan edim, Makkani tashqarisida Xudoning qizlari bor degan tushunchalar va Xudoning qizlariga sig'inishlar bor edi. Al-Uza, Al-Manat degan qizlar mana shu ko'p xudolik edi va Muhammad alayhissalom bunga juda ham qarshi edi. Mana shu Xudoning qizlariga insonlar sajda qilishar edi va shu bilan birgalikda bu sajdalar gohida juda ham odobsiz bo'lar edi va Muhammad alayhissalom ularning hammasiga qarshi edi. Muhammad alayhissalom demak masihiylarda ham ko'p xudolik bor ekan deb xulosaga kelgan. Va shundan boshlab Muhammad alayhissalom ya'ni uch birlik ta'limotiga qarshi bo'lgan. Lekin Muhammad alayhissalom tasvirlagan uch birlik ota Xudo Yahva, o'g'il Iso Masih va Mariyam edi. Agar rostini aytadigan bo'lsak, biz masihiylar ham bunday dunyo qarashga, bunday uch birlikka qarshimiz. Injilni o'qiyotgan har bir musulmonga buni yaxshilab tushuntirish kerak. Qur'oni Karim masihiylarga qarshi emas. Qur'oni Karim ko'p xudoliklarga qarshi. Yana bir narsa, Qur'oni Karim masihiylar shunday e'tiqod qiladi deb ham yozilmagan. Albatta, Qur'oni Karim ko'p xudoliylikka qarshi, lekin masihiylarga qarshi emas. Masihiylar orasidagi har qanday bunday e'tiqodga, ya'ni Ota Xudo Yahva, Mariyam va Iso Masih uch birlik deb tushunadigan har qanday tushunchani yo'q qilish kerak. Cherkovlarda ko'pincha Rabbimizning onasi Mariya degan so'zlar ko'pincha ishlatilgan. Asosan bu episkop Nestorian ko'p marta takrorlagan. Yodingizdami, men yuqorida ham aytdim bu Nestorianlar haqida. Nestorianlar ta'limoti bo'yicha ular aytishganki, Rabbimizning onasi Mariyam deyishni o'rniga Iso Masihning onasi Mariyam deb aytish to'g'ri deb aytishadi. Xuddi shunday qilib, Mariya ilohiy bir shaxsga aylanadi. Albatta, Nestorianlar bu haqda o'zining cherkovlarida ko'p marta mulohazalar o'tkazgan. Ya'ni, Mariya Rabbimizning onasimi yoki Mariya Iso Masihning onasimi? Shuning uchun Nestorianlar ko'proq Mariya Rabbimizning onasi yoki Mariya Xudoning onasi degan fikrga qarshi bo'lishgan. Mana shunday qilib noto'g'ri uch birlik tushunchasi kelib chiqqan, ya'ni Ota Xudo, Iso Masih o'g'il va shu bilan birgalikda uchinchi shaxs bu Mariya degan. Aslini olganda bunga masihiylar ham qarshi. Masihiylar ta'limoti bo'yicha Ota Xudo, o'g'il va muqaddas ruh. Hozirgacha musulmon birodarlarimiz bizni shunday e'tiqod qiladi deb o'ylashadi.
Biz Somaliyaga ko'chib kelganimizda bir xudoning xizmatkori bizga musulmonlar e'tiqod qilgandan keyin "Siz xudoning o'g'li deb aytmanglar" deb bizga ta'kidladi. Eng avvalo musulmon birodarlar bilan tanishinglar, ular bilan do'stlashinglar va oradan 1-2 yil o'tgandan keyin ularga "Iso Masih xudoning o'g'li ekanligi haqida gapiringlar" dedi. Va oradan 1-2 yil o'tgandan keyin o'sha musulmon do'stimizga kelib aytishingiz mumkin. "Do'stim, men senga bir gap aytaman, albatta bu seni hayron qoldirish mumkin. Iso Masih xudoning o'g'li" deb. Albatta musulmon bundan jahli chiqadi. Balkim o'rnidan turib ketishga harakat qilar, lekin albatta u xafa bo'lganda ham uni ko'ndirishga sizda qandaydir imkoniyat bo'ladi, chunki u siz bilan do'st. Shuning uchun birdaniga musulmonlarga "Iso Masih xudoning o'g'li" deb gapirmanglar deb bizga maslahat berdi. Hech bo'lmaganda 1-2 yil. Chunki "Iso Masih kim" degan savol albatta hamisha bu ko'ndalang turadi musulmonlar va masihiylar o'rtasida. Albatta musulmonlar bizlarga "Iso Masih sizlar uchun kim" degan savollarni beradi. "Nima sizlarda 3 ta xudo bormi" degan so'zlarni aytishadi. Somaliyada bo'lganimizda Mogadishdan 55 km uzoqlikdagi bir joyga avtobusda borayotgan edik. Men butun oilam bilan avtobusning oxirida o'tirib ketayotgandim. Bitta odam baqirib mendan "Sen kimsan?" deb so'radi. Men aytdim "Men Davud Sheyxman" dedim. "Sen musulmonmisan?" deb so'radi. Men aytdim "Yo'q, men masihiyman" deb javob berdim. "Ha, sen anavi masihiylar, xudoning ali o'g'li bor, xotini bor deganlarmi?" deb menga kulib qo'ydi. Biz avtobusda ketyapmiz, odamlar juda ko'p. Shunday bo'lsa-da musulmonlar bizga savol beradi. Qanday ularga javob berish kerak? Ular bilan o'tirib do'stlashish yoki 2 yil birga choy ichishda hech imkoni yo'q. Siz to'g'ridan to'g'ri javob berishingiz kerak. Kelinglar, eng avvalo noto'g'ri tushunchalar haqida gaplashsak. Albatta biz masihiylar, eng avvalo o'zimizning e'tiqodimiz haqida gapirishimiz kerak. Biz musulmonlar tasavvur qiladigan uch birlikka ishonmaymiz va bunday har qanday bilimsizlik va ahmoq gaplardan biz o'zimizni forig qilishimiz kerak. Hech qanday musulmon masih dinini qabul qilmaydi agar masihiylar xudoning xotini bor deganga ishonsa. Agar shunday bo'lganda men ham masihiy bo'lmagan bo'lar edim. Chunki bu haqiqatdan ham ko'p xudolik. Demak, birinchi noto'g'ri tushuncha bu biz xudoning xotini borligiga ishonmaymiz. Mana keyingi noto'g'ri tushuncha. Masihiylar Iso Masihni 3 ta xudodan bittasi deb ishonishmaydi. Qur'oni Karimda yozilgan: "O'ylamanglar, xudoning xotini bor" deb. Haqiqatan biz ham unday o'ylamaymiz. Biz ham bunday ishonmaymiz. Xudoning xotini yo'q, Qur'oni Karimda yozilgan. "O'ylamanglar, Iso Masih 3 ta xudodan bitta" deb. Albatta biz bunday o'ylamaymiz. 3 ta xudoning bittasi emas. Biz masihiylar ham bunday o'ylamaymiz. Masihiylar ishonadigan 3 birlik bu 3 ta xudolik degani emas va 2 ta xudoligi ham degani emas. Biz masihiylar Iso Masih 2 ta xudodan bittasi deb ham e'tiqod qilmaymiz. Yana biz masihiylar Xudo Iso Masih deb ishonmaymiz. Aksincha, Iso Masih bu Xudo deb ishonamiz. Men bu narsalarni tartib aytyapman, chunki bu narsalarning hammasi Qur'oni Karimda yozilgan. Qur'on Karim aytadi: "O'ylamanglar, Xudoning xotini bor" deb. Albatta biz masihiylar o'ylamaymiz va ishonmaymiz Xudoning xotini borligiga. Qur'oni Karim aytadi: "Iso Masih 3 ta xudoning bittasi deb o'ylamanglar" deydi. Albatta biz masihiylar bunga ishonmaymiz va Iso Masih 3 ta xudoning bittasi deb ishonmaymiz. Va Qur'oni Karim aytilgan: "Xudo bu Iso Masih emas" deb yozilgan. Albatta biz bunday ham ishonmaymiz. Biz ishonamizki Iso Masih Xudo, lekin Xudo bu Iso Masih deb e'tiqod qilmaymiz. Agar Iso Masih Xudo bo'lganda edi, hojida Iso Masih emas, balki Xudo o'lgan bo'lar edi va Xudo o'lgandan keyin butun koinot xudosiz qolib ketar edi. Lekin Injil ta'limoti bo'yicha Xudo to'liqligi bo'yicha Iso Masihda namoyon bo'layapti. Biz Iso Masih orqali Xudoni ko'ramiz. Ya'ni Iso Masih bilan uchrashish orqali biz Xudo bilan uchrashamiz. Men nima demoqchi bo'layotganimni tushunyapsizlarmi? Men yaqinda Sudanda bo'ldim va o'sha joyda kechqurun bizda suhbat bo'ldi va bizning musulmonlar bilan bo'lgan suhbatimizni albatta yozib olishdi va butun Sudan bo'yicha tarqatishdi. O'sha joyda menga savol berishdi: "Siz hojga ishonasizmi?" deb. Men aytdim: "Albatta, shubhasiz. Siz ishonasizmi Iso Masih Xudo ekanligiga?" deb so'radi. Men aytdim: "Albatta, shubhasiz." Mendan boshqacha so'radi ular: "Sizning e'tiqodingiz bo'yicha Xudo Iso Masihmi?"
deb so'radi. Men aytdim, "Yo'q, men e'tiqodim bo'yicha Iso Masih bu Xudo. Agar Xudo bu Iso Masih bo'lsa, demak Iso Masihni hojga mahlagan payti, Iso Masih o'lgan payti butun koinot Xudosiz qolib ketgan." Men ularga aytdim, "Siz to'g'ri gapirishingiz kerak. Bizning e'tiqodimiz bo'yicha Iso Masih Xudo, lekin bizning e'tiqodimiz bo'yicha Xudo bu Iso Masih emas va Xudo Iso Masihni 3-chi kun o'liklardan tiriltirdi." Albatta, bu yerda mana bu ularning munosabati haqida o'ylab ko'rish kerak. Ularning birligi haqida o'ylab ko'rish kerak. Xudo Iso Masih orqali butun dunyoni gunohdan ozod qiladi. Xudo Iso Masih orqali insoniyatni qayta tiriltiradi. Va mana shular haqida o'sha joyda chuqur gaplashdik. Shuning uchun e'tibor qilinglar, musulmonlar odatda juda ham ko'p marta Iso Masih va Hoj haqida savollar beradi. Albatta, bu yerda har bir so'zga e'tibor berish kerak. Xudo Iso Masihda namoyon bo'lgan, lekin Xudo bu Iso Masih emas. Ko'p musulmonlar Qur'oni Karimda bu so'zlar borligini ham bilmaydi, lekin shunday ilohiyatchi olim musulmonlar bor, ular Qur'oni Karimda bu so'zlar borligini juda ham yaxshi biladi va bilganlari uchun ko'p martaba bu savollarni qayta-qayta berishadi. Mana shu yerda men sizlarning fikrlaringizni bilmoqchi edim. Men o'ylayman, bu yerda Iso Masih 100% Xudo, 100% odam deb aytsak to'g'ri bo'ladi va shuning uchun ham Iso Masih bu Xudo deb ayta olmaymiz. Iso Masihda ham Xudo, ham inson gavdalangan. Xudo Iso Masih orqali gavdalangan, namoyon bo'lgan. Rahmat, juda ham to'g'ri payqadingiz bu yerda. Rahmat sizga. Islom masihiylar uchun juda ham foydali. Bilasizlarmi, chunki Islom bizni fikr qilishga majbur qiladi. Sizni orangizdan ko'plar hattoki bu haqda o'ylab ko'rmagan bo'lsa ham kerak. Ya'ni Iso Masih Xudo degan tushuncha haqida. Siz balkim umringiz davomida biror marta ham o'ylamasligingiz mumkin bu savol haqida, lekin musulmon birodaringiz sizdan kelib so'raydi, "Hojda nima bo'lgan?" deb. Keyin siz boshni ishlatib o'ylashga majbursiz. Agar siz o'z ta'limotingizni bilmasangiz, musulmonlar bilan gaplasha olmaysiz. Menimcha yaxshi bo'lardi, eski masihiylar Mariya Iso Masihning onasi deb tushunchaga kelganda edi, ya'ni Mariya Rabbimizning onasi degan fikrni o'rniga yoki Xudoning onasi degan fikrni o'rniga. Albatta, men nestoranlarning bu fikriga qo'shilaman. Chunki Mariya Xudoning onasi desak, bu yerda ko'p xudolik kelib chiqishi mumkin. Lekin shu yerda biz bir narsani bilishimiz kerak. Bu katolik mazhabidagi masihiylarning ta'limoti. Masalan, o'sha Quddusda Umar masjidi yonida, ya'ni Quddusda, bu Quddus musulmonlar uchun juda ham muhim joy, muqaddas shahar. Quddusning o'rtasida cherkov turibdi. Bu cherkovning nomi Xudoning onasi Mariya deb ataladi. Musulmonlar bunga qarab, "Qaranglar, masihiylarni ta'limotiga" deb aytishadi. Shunday qilib, kim bu Iso Masih? Keling, sizlarga yana bitta hikoya aytib beraman. Men yana o'sha Londondagi markaziy masjidda bo'lgan voqeaga qaytaman. Eng avvalo o'sha joyda 2 soatlik bizda suhbat bo'ldi. Musulmon olimlari bilan ular o'z e'tiqodi haqida gapirishdi. Biz ham o'zimizning e'tiqodimizni ularga gapirdik. Keyin 1 soat davomida biz savollarga javob berdik. Demak, birinchi menga tushgan savol bu: siz haqiqatdan ham Iso Masihning Xudoning o'g'li deb tan olasizmi degan savol edi. Albatta, men ular bilan 2 yil do'stlashishga vaqt yo'q edi. Birdan so'rab qoldi va men birdan javob berishim kerak edi. Va menga 400 dan ortiq musulmonlar qarab turgan edi. Menga bu savol bergandan juda ham xursand edim. Men hamisha xursand bo'laman. Menga mana shunday savollar bergan edi. Bu savolga javob berish orqali men musulmonlarga Iso Masih kimligi haqida xabar beraman. O'sha savol bergan odamga minnatdorchilik bildirib, javob berishni boshladim. Meni javobimni eshitinglar. E'tibor qiling, men 400 dan ortiq musulmonlar oldida buni gapiryapman va ular haqiqatan ham Iso Masih kimligini bilishni xohlashadi. Biz Iso Masih Xudoning o'g'li deganda nimani tushunamiz? Birinchidan men aytdim, "Kelinglar, eng avvalo ahmoq tushunchalarni olib tashlaylik. Masihiylar hech qachon Xudoning xotini borligiga e'tiqod qilmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q va 100 marta yo'q. Men bunday ahmoq tushunchalardan nafratlanaman." Shunday ahmoqgarchilikdan yana bittasi Iso Masih 3 ta Xudoning bittasi deb aytishadi.
Aslında olganda bu bilan ham biz masihiylar rozi emasmiz. Keling mana shu ahmoq tushunchalarni bir chetga surib qo'yib, haqiqatdan masihiylar nimaga e'tiqod qilishini qarab chiqaylik. Xudoning o'g'li degan ismni Iso masihga insonlar bermagan. Iso masihga sen meni o'g'limsan deb Xudoning o'zi aytgan. Qur'onda bu narsa yozilgan. Farishta Jabroil Mariyani oldiga kelib va boqira qiz bo'lgan Mariyaga aytadi. Jabroil farishta, sen o'g'il tug'asan, u Xudoning o'g'li bo'ladi deb. Nima degani bu Xudoning o'g'li degan? Muqaddas kitobda ikki marotaba Xudoning o'zi Iso Masihga sen mening o'g'limsan deb ta'kidlaydi. Birinchisi Iso Masih suvda cho'mgan payti va muqaddas ruh uning ustiga kapudar ko'rinishida qo'nganda, ya'ni o'zining xizmatini endi boshlayotgan paytida, lekin o'sha musulmon birodarlarga ikkinchi marotaba Xudo Iso Masihni sen meni o'g'limsan deb aytganini aytmadim, chunki Qur'oni Karimda yozilmagan va musulmonlar buni bilishmaydi. Ikkinchisi esa tog'da Isoning qiyofasi o'zgarganda Xudo bu mening o'g'lim, unga quloq solinglar deb aytgan. Albatta, mana shu yerda buyuk hokimiyat Iso Masihga tegishli ekanligini anglasa bo'ladi. Xudoning o'g'li degan ismni Iso Masihga Xudoning o'zi berdi. Azizlar, Xudoning o'zi Iso Masihga mening o'g'limsan deb atagan bo'lsa, demak bu haqda o'ylab ko'rishimiz juda ham muhim, deb men suhbatimda davom etkizdim. Iso Masih Xudoning o'g'li deganda nimani tushunamiz? Men islom ta'limotini o'rganish orqali Iso Masihning ismini, ma'nosini tushuntiradigan yo'l-yo'riqni topaman. Qur'oni Karimda Iso Masih Kalamatulloh deb atalgan. Ya'ni Kalamatulloh Xudoning so'zi. Kalamatulloh, kalam bu so'z, etulloh ya'ni Allohning so'zi. Qur'oni Karimda shunday yozilgan. Shu bilan birgalikda islomning Ashurid falsafasini o'rganish orqali bugungi kunga kelib, islomda bu eng ulug' falsafa, mana shu yuqorida aytgan narsalarimga asoslanib, Xudoning so'zi yaratilmagan. Xudoning so'zi abadiydir. Va Xudoning so'zi va Xudoning o'zi o'rtasida hech qanday qarshilik yo'q, ular ajralmas. Bu islom falsafasi va islom tushunchalari, qaytaraman, Xudoning so'zi, Xudoning kalomi va Xudo ajralmas. Ma'ruzalar yoqdimi? Eshitgan narsalardan ruhlandingizmi? Bizning loyihamiz ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Nima uchun ibodat qilish va qanday ehson qilishni 3wtvseminariya.com saytidan topasiz. Wow. Bu islomiy falsafa. Yodingizda bo'lsa, men yuqorida sizga aytgandim, islomni xushxabar aytishga majburlamanglar deb. Islomga asoslanib xushxabar targ'ib qilish mumkin emas deb aytgan edim. Biz faqatgina Injil sharifga asoslanib xushxabar targ'ib qilamiz. Men aytmoqchimanki, islomni o'zgartirish yoki noto'g'ri talqin qilish mumkin emas. Lekin islomni bilishimiz shart. Albatta, men masjidda gapirganimda to'g'ri tushunar edim. Ya'ni o'sha Xudoning so'zi, Xudoning kalomi, ya'ni Xudodan ajralmas bo'lgan uning kalomi bu ona kitob. Ul kitob edi. Va mana shu abadiy kitoblardan tushgan Zabur, Injil, Tavrot va Qur'oni Karim al kitobning yuragidir. Men ularga aytdim, albatta, sizlar uchun Xudoning so'zi bu osmondagi kitob, al kitob dedim. Va ko'p musulmonlar mana shu kitob tilla bo'yoqlar bilan yozilgan deb aytishadi. So'zim tugatganimdan keyin men ularga aytdim, men to'g'ri aytayapmanmi? Siz haqiqatdan shunday ishonasizmi dedim. Ular ha, albatta, devishing, siz to'g'ri aytayapsiz dedi. Lekin bularning hammasi mojoziy tushunchalar.
Çünkü Xudonun sözü hemişe harakatta, Xudonun sözünü oltin boyoqlar bilan to'xtatib, zanjirlab bo'lmaydi. Xudo hemişe gapiradi. Xudo nafaqat sözü orqali narsalarni yaratgan, balki hamma narsani boshqarib turadi. Shuning uchun biz Xudoning sözü abadiy deganda, Xudoning sözü kitobda yozilgan bo'yoqlar deb bilmaymiz. Albatta buni majoziy tilda shunday tushunsa bo'ladi. Va sizning islom ta'limotidagi tushunchangizni, fikringizni hurmat qilaman. Lekin men masihiy bo'lganim uchun bu mavzuga boshqacha yondashaman. Ustiga ustak, Iso Masih Kalomatulloh deb Qur'oni Karimda o'qiganimda men buni shunday tushunaman. Xudo so'zi orqali gapirgan va Iso Masih mo'jizaviy yo'l bilan boqira bo'lgan Mariyaning qornida homilada bo'lgan. To'g'rimi deb ulardan so'radim. Ular albatta, albatta, to'g'ri, to'g'ri, siz devchenk islom ta'limotini to'g'ri tushunasiz dedi. Men minnatdorchilik bildirib davom etkizdim. Hozirgina biz islom ta'limotida Xudoning so'zi haqidagi fikrlarni eshitdik. Ya'ni Xudoning so'zi abadiy, Xudoning so'zi yaratilmagan va Xudoning so'zi hamisha harakatda. Shu bilan birgalikda Xudoning o'zi o'zining kalomidan, o'zining so'zidan ajralmas. Xudo gapirdi va Xudoning so'zi orqali mo'jizaviy yo'l bilan Iso Masih Maryamning qornida homilasida paydo bo'ldi. Agar siz ruxsat bersangiz, hozir men İncil Şerif'e müracaat kılsam dedim ve kolumge İncil'ini alıp Yuhanna Bayan etken hoşçakabardik birinci babı ve birinci ayatıdan başlayıp okuşunu başladım. Azalda kalam bor idi. Kalam Xudo huzurida idi. Kalam Xudo idi. Azaldanoq u Xudo huzurida idi. Borliq u orqali bor bo'lgan. Usiz hech narsa bor bo'lgan emas. Neki bor bo'lgan bo'lsa u orqali bor bo'lgan. Unda hayot bor edi. Hayot insonlarning nuri edi. Nur zulmatda porlaydi, zulmat esa nurni qoplay olmadi. Azaldan Xudoning kalomi demak bor edi. Shunday qilib abadiy kalom orqali Xudo o'zini ifodalagan. Xudoning so'zi orqali butun dunyo, koinot yaratilgan. O'zining so'zi orqali butun koinotni ushlab turadi. Haqiqatan ham bu tirik so'z, haqiqatan ham bu abadiy kalom. Va Xudoning kalomi Xudodan ajralmas. U bilan bitta. Xudo bilan birga. Chunki bu abadiy Xudoning kalomi. Yana juda ham qiziqarli narsa Yuhannaning 1-bobi 14-oyatda yozilgan. Kalom inson qiyofasiga kirdi va biz ora maskan qildi. Biz esa uning ulug'vorligini ko'rdik. Otasi huzuridan kelgan, marhamat va haqiqat ila to'lgan yagona o'g'ilning ulug'vorligini ko'rdik. Mana shu gaplarni men masjidda aytdim. Shuning uchun ham azizlar, Iso Masih haqiqatdan ham Kalomatulloh. Sizlar o'ylaydigan Kalomatulloh emas, ya'ni Xudo gapirdi va mo'jizaviy yo'l bilan Iso Masih Maryamning qornida homilasida paydo bo'ldi. Bunda emas. Yo'q, abadiy Xudoning kalomi Iso Masihda gavdalandi. Iso Masihda Xudoning abadiy kalomi inson qiyofasiga kirdi va biz uni haqiqatini va marhamatini, inoyatini ko'ryapmiz. Mana shu narsa Iso Masih Xudoning o'g'li degan so'zning ma'nosi Xudovand o'zini so'zlari orqali ifodalaydi. O'zining so'zi orqali butun dunyoni yaratdi. Butun koinotni boshqarib turadi. O'zining irodasini ko'rsatadi. Xudoning so'zi inson qiyofasiga kirdi va biz ora maskan topdi. Xudoni uning so'zidan ajratib bo'lmaydi. Shuning uchun biz Iso Masih bilan uchrashish orqali biz Xudo bilan uchrashamiz. Chunki Xudo va Xudoning so'zi bir-biridan ajralmas narsa. Shuning uchun ham Iso Masih Xudoning o'g'li, Xudoning so'zi bizning oramizda.